Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti Kun Zamon kanalida. Barcha ma'lumotlar tekshirilgan va xolisona baholangan. Shu sababli ikkilanishga hojat yo'qdir. Endi esa bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishing. O'zbekiston koronavirusga qarshi Rossiya vaksinasini sinovdan o'tkazmoqchi. O'zbekiston Vektor markazi tomonidan ishlab chiqarilgan koronavirusga qarshi vaksinani ro'yxatdan o'tkazgandan so'ng qo'shma sinovlardan o'tkazishga qiziqish bildirdi deya xabar beradi Rospotrebnadzor. Rospotrebnadzor O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan yangi koronavirus tarqalishiga qarshi kurash, shu jumladan koronavirus profilaktikasi uchun vaksinani ishlab chiqarish masalalari bo'yicha videokonferensiya o'tkazdi deya aniqlik kiritilgan xabarda. Tomonlar Rossiya va O'zbekistondagi mavjud epidemiologik vaziyat, o'rnatilgan cheklovlarni bekor qilish shartlari, shuningdek, Rospotrebnadzorning Vektor virusologiya va biotexnologiya davlat ilmiy markazi tomonidan ishlab chiqilgan Rossiyaning EpiVac korona vaksinasini sinovdan o'tkazish jarayonini muhokama qildilar. Xususan, o'zbek tomoni vaksinani ro'yxatdan o'tkazgandan so'ng uni ishlatish bo'yicha qo'shma tadqiqotlarda ishtirok etish istagini bildirdi, deyiladi xabarda. Avvalroq Rossiya koronavirusga qarshi Sputnik V vaksinasini fuqarolar muomalasiga chiqarganligi xabar qilingan edi. 11 avgust kuni esa Rossiya prezidenti Vladimir Putin koronavirusga qarshi ilk vaksinaning ro'yxatdan o'tkazilganligi haqida e'lon qilgan edi. Qozog'istonda bir kunda 180 ming tovuq parranda grippidan nobud bo'ldi. Avvalroq Qozog'istonning shimoliy Qozog'iston viloyatidagi 7 ta tumanda yuqori patogenli parranda grippi tarqalganligi haqida xabar bergan edik. O'tgan bir sutkada viloyat hududida 180 ming parranda shu virusdan halok bo'ldi. Bu haqda mahalliy nashrlar xabar bermoqda. Hozirda parrandachilik fermalari ishchilari daromadsiz qolishi xavfi yuzaga kelgan. Yana 30-40 ming bosh parranda o'lishi kutilyapti. G'ozlar deyarli qolmadi. Bir necha kunda 10 minglab parranda halok bo'ldi. Biz kasallik tarqalmasligi uchun chuqur qazib, yoqib, chuqurni tuproq bilan yopib, ularni yo'q qilishga urinyapmiz, deydi Bishkol parrandachilik fabrikasida. Texasda samolyot quladi, qurbonlar bor. AQShning Texas shtatida kichik samolyotning qulashi oqibatida 4 kishi halok bo'ldi. Samolyot dvigatelning ishlamay qolishi sababli qo'nish paytida qulab tushgan. Oqibatda 2 erkak va 2 ayol halok bo'ldi. Samolyot Ostindan Louisiana tomon yo'l olgan. Transport xavfsizligi bo'yicha Milliy kengash o'zining Twitterdagi sahifasida tergov olib borilayotganligini aytgan. Halokatga uchragan samolyot PA-46 edi. UzAuto Motors monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining qarori ustidan sudga arz qildi. UzAuto Motors monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasining qarori ustidan Toshkent shahar ma'muriy sudiga shikoyat qildi. Bu haqda deputat Rasul Kushirbayev o'z Telegram kanalida xabar berdi. Sudda monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasidagi maxsus komissiyaning UzAuto Motorsdan yengil avtomobillar narxining asossiz oshirilgan qismini tushirish va ortiqcha olingan mablag'ni iste'molchilarga qaytarish to'g'risidagi qarori ko'rib chiqiladi. Xabarda yozilishicha, sud 2 oktyabr kuni Toshkent shahar ma'muriy sudi binosida bo'lib o'tishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, iyul oyi oxirida deputatlar tomonidan UzAuto Motors raqobat to'g'risidagi qonun talablariga rioya qilayotganligini tekshirish maqsadida monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisiga deputatlik so'rovi yuborilgan edi. 19 avgust kuni esa monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasining maxsus komissiyasi tomonidan o'tkazilgan tekshiruvlar kompaniya avtomobil narxlarini 3 million so'mdan 19 million so'mgacha asossiz oshirganini tasdiqlagan. Narxlarning asossiz oshirilgan qismlarini bekor qilib, avtomobillarni kamaytirilgan narxlarda sotish bo'yicha ko'rsatma bergan edi. Shuningdek, mart oyidan buyon, ya'ni yangi asossiz oshirilgan narxlarda avtomobillarni sotib olgan mijozlar bilan qayta hisob-kitob qilish topshirig'i berilgan edi. UzAuto Motors esa bunga javoban avtomobillar narxi asosli va hozir narxlarni pasaytirish imkonsiz deya javob qaytargan edi. Shavkat Mirziyoyev O'ktamjon zabardast, fidoyi, vatanparvar inson edi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari, Oliy Majlis Senati a'zosi O'ktam Barnoyev 20 sentyabr kuni og'ir xastalik tufayli vafot etgan edi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 21 sentyabr kuni ta'ziyali xonadonga tashrif buyurdi. Qur'on tilovat qilindi. O'ktam Barnoyev mehnat faoliyatini o'zi tug'ilib o'sgan Buxoro viloyatida boshlagan. Keyinchalik qishloq va suv xo'jaligi vazirligida, Vazirlar Mahkamasida mas'ul lavozimlarda ishlagan.
2008-2010 yillarda Samarqand, 2016-2020 yillarda Buxoro viloyati hokimi bo'lgan. U joriy yildan bosh vazirning agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari sifatida faoliyat yuritib kelayotgan edi. O'ktam Barnoyevning deyarli butun faoliyati qishloq va suv xo'jaligi bilan bog'liq bo'ldi. U ushbu sohadagi islohotlarni amalga oshirishda asosiy ijrochilardan biri edi. Bu yo'lda barcha bilim, tajriba va kuchini safarbar qildi. Agrar tarmoqni diversifikatsiya qilish, bozor mexanizmlari va kooperatsiya tizimini joriy etish, yer va suv munosabatlarini takomillashtirish, hosildorlikni oshirib, oziq-ovqat sanoatini rivojlantirishga katta hissa qo'shdi. Davlatimiz rahbari bugun marhumning onasi, rafiqasi va farzandlariga hamdardlik bildirib, sabr-toqat tiladi. O'ktamjon oliy janob, zabardast, fidoi, vatanparvar, o'rnak olishga arzigulik inson edi, deydi Shavkat Mirziyoyev. Bosh vazir paytlarimda ham birga ishladik. Gapirmasam ham meni tushunardi. Bir insonning tarbiyalanib shunday kadr bo'lib yetishishi oson emas. Ayniqsa oxirgi paytlarda og'ir sohani berib, ko'nglim tinchib, ko'p ishlarni boshlagan edik. Bu ofat butun dunyoga keldi. Qo'limizdan kelgan hamma narsani qildik, lekin o'lim haq. Allohning irodasi ekan. Bu hammamizga musibat. Joy jannatdan bo'lsin. Prezident marhumning oilasi, farzandlari doimiy e'tiborda bo'lishini ta'kidladi. O'ktam Barnoyevning oila a'zolari davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirib, xalqimizga osoyishtalik, sihat-salomatlik tilab duo qildilar. Xush xabar. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Rossiya vaksinasini xavfsiz deb tan oldi va u koronavirusga qarshi immunitetni shakllantirishga imkon berishini aytdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Rossiyaga koronavirusning yangi shtampiga qarshi ishlab chiqilgan vaksina uchun minnatdorlik bildirdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirusning yangi shtammiga qarshi ishlab chiqilgan vaksina uchun Rossiyaga minnatdorlik bildirdi. Bu vaqtda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Yevropa mintaqaviy byurosi rahbari ma'lum qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti vakili Rossiyada yaratilgan vaksina xavfsiz va samaradorligiga e'tiborni qaratdi. Men Rossiyaga xavfsiz va samarali vaksinani yaratish bo'yicha ajoyib harakatlari uchun minnatdorchilik bildirmoqchi edim, dedi u. Rossiya ushbu yilning yanvar oyida koronavirusga qarshi vaksinani ixtiro qilishga kirishdi. Rossiya sog'liqni saqlash vazirligi avgust oyida dunyodagi birinchi koronavirus vaksinasini ro'yxatdan o'tkazdi. Mutaxassislar tadqiqot natijalariga ko'ra vaksinani xavfsiz deb tan olishdi va u koronavirusga qarshi immunitetni shakllantirishga imkon berishini ta'kidladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti boshidan Rossiyaning koronavirus vaksinasiga qiziqish bildirgan. Sentyabr oyining boshlarida mashhur tibbiyot jurnali Sputnik V vaksinasi klinik sinovlarining 2 bosqich natijalarini e'lon qildi. Dollarning rasmiy kursi 10300 so'mdan oshdi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, 22 sentyabrdan e'tiboran valyutalar kursi quyidagicha bo'ladi. 1 AQSh dollari 10315 so'm 62 tiyinni tashkil etib, o'tgan haftadagi kursga nisbatan 20 so'm 29 tiyinga qimmatlagan. 1 yevro kursi 12210 so'm 60 tiyinga baholanib, 15 so'm 78 tiyinga qimmatlashdi. Rubl kursi o'tgan haftaga nisbatan 1 so'm 37 tiyinga arzonlashdi. Xususan, 1 rubl 136 so'm 28 tiyin etib belgilangan. Valyuta qiymatini belgilash chog'ida O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmaydi.